Seni chandig'ing senga o'tmishni eslatadi. Undan qochib ketishning iloji yo'q, lekin u bilan xavfli odamga aylanishing mumkin, bu aniq. Iste'fodagi Navy SEAL David Goggins sayyoradagi eng irodali va kuchli inson. 135 kilolik vazn bilan Navy SEALga qo'shilmoqchi bo'lganman. Hayotimdagi eng katta qo'rquvim hayotim bundan buyog'iga ham xuddi shu holatimda qolib ketib o'tish edi. Tupurdim hammasiga. O'zimdan faxrlanadigan inson bo'lishni istayman. Meni har bitta kunim bu o'zim bilan bo'lgan jangim. O'zimga bo'lgan ishonchimni oshishi. Xuddi sen ishda kostyum va galstuk taqqaning kabi, men ham hayotimni azob bilan boshlayman. Bu esa men uchun yangi standart, yangi cheksizlik. Agarda sen o'z miyangni boshqarishni bilmasang, unda u seni boshqarishni boshlaydi. Sen miyangga qayoqqa borishing, qanday borishing va nima uchun borishingni o'zing aytishing kerak. Hamma meni Superman deb o'ylaydi. Men esa faqat haqiqatni aytishni istayman. Otam tomonidan shafqatsiz kaltaklanganman, xuddi do'zaxdan chiqqandayman. Men shu ifloslikda tug'ilganman, o'g'ayni. Omon qolishni aynan shu joyda o'rganib chiqasan. Mana shu iflos joyda omon qolish uchun jang qilasan. Ich-ichimizda qo'limizdan nima kelishini biz 100% o'shanga bermagunimizgacha bila olmaymiz. Azob-uqubatdan o'tmasdan hech kim o'zini aslida kim ekanligini hech qachon topolmaydi. Ongingdagi zulmatingga kirganda o'zing bo'lishni istagan odamni top va unga ayt. Maqsadni o'zing top. Shunda bu yo'lni boshlash va jasoratni topishing oson bo'ladi. Sizga savol bermoqchiman. O'zingizni qiynayapsizmi yoki yo'qmi? Qulaylik zamondan chiqolyapsizmi yoki yo'qmi? Hayotingizga azob olib kiryapsizmi yoki yo'qmi? Qiyin vaziyatda oyingizga yig'layapsizmi yoki yo'qmi? Bilasizmi nima? Ko'pchilik odam 40% da taslim bo'ladi va qolgan 60% ni hatto ishlatmaydi ham. Va bu hafta bizning mehmonimiz mana shu haqida gaplashish uchun kelgan. David Goggins 3 kere dengiz armiya Ranger maktabini tugatgan va 17 soat davomida 4000 marta turnikka tortinib, jahon rekordini qo'ygan shaxs. Men aynan shu haqida gapiryapman, chunki David Goggins biz bilan bugun mana shu haqida gaplashadi. Qulaylik zonasidan chiqish inson qanday qilib bunaqa katta o'zgarishga olib kelinishi va qanaqasiga bunday bo'lishi mumkinligi haqida gaplashamiz. David Goggins qanaqasiga ilhomlanish mumkin bo'lgan, qanaqasiga o'zgarish mumkin bo'lgan yo'li haqida. Bugungi podkastimizda kam bo'lsa ham lekin hammasini aytishga harakat qilishadi. Podkast davomida biz uning hayoti qanday qilib o'zgarganligi haqida va uning eng yaxshi kitoblaridan bittasi bo'lgan Taslim bo'lma kitobi haqida gaplashamiz. Shunday ekan, iltimos, videoni faqatgina oxirigacha tomosha qiling. Va qulaylik zamondan chiqingda o'zingizni qiyinchilik ko'ring. Hammaga salom, bu London Real. Men esa Brian. Mehmonimiz sportchi, Navy SEAL, New York Times bestseller kitobi yozuvchisi va onasini emgan eng katta intizomga ega insondan bittasi. AQShning qurolli kuchlari, dengiz mashg'uloti, Ranger maktabi, harbiy havo ko'nikmasini hammasini tugatgan yagona insonsiz siz. Va 60 dan ko'p bo'lgan ultra marafonda qatnashgan odamsiz. Va 19 soat ichida 100 mil bosib o'tgan odam ekansiz. 48 soatda esa 203 mil. 17 soat davomida 4030 marta tortingansiz va jahon rekordini qo'ygansiz. Sizni New York Times'da chiqqan kitobingiz Taslim bo'lmayman kitobi bolaligingizda qanday jarohat olganingiz, zo'ravonlik, irqchilik va hammasi haqida aytgan ekansiz. Azobni yengib o'tish, qo'rquvni yo'q qilish va o'zini to'laqonli yangisini yarata olish haqidagi sharaf haqida. Taklif uchun katta rahmat do'stim. Aytingchi, London va siz kelgan joydagi shahar qanaqa ekan? Tirbandlik deganday. Shuni bilamanki, jahannamdagina tirbandlik bo'lmaydi xolos. Ha, bu shafqatsiz kelishni o'zi ham katta azob bo'ldi. Lekin yugurishga joy topish ancha qiyin bo'lyapti. Shunga ko'p vaqtimni elektron yo'lakchada o'tkazayapman. Xullas seplayapman-da. Londonni yomonlamayman, u yaxshi joy. Dunyoda ko'p joyda bo'lganman. Shunaqa ekan, London juda ham yaxshi. Aslida buni o'ziga yarasha bo'lgan tarixi ham bor. 2005-yilda 7-yilda portlash vaqtida edim va men sezganim shu bo'ldiki, portlashdan keyin hammasi o'z holiga qaytdi. Keyin esa hamma o'z ishiga qayta boshlagan. Lekin bu gal hammasi boshqacha edi, xuddi ikkinchi jahon davriga tushib qolganday. Britaniyada jang bo'lgan vaqtda shunchaki changimizni qoqib ishlashni davom etganmiz desa ham bo'ladi. Hayotimiz davom etgan. Bu yaxshi. Bilaman, tirbandlik bo'lgani bu sal bo'lsa ham noqulay, lekin bu sizga ancha yaxshi. Bu hikoyadan keyin London yana yoqib qoldi, yo'q-e? Albatta. Istasangiz bomba tushgan joyga sayr yoki aylanishimiz ham mumkin. Boshqa joylarni ham. Yo'q, portlashda emas, odamlarning qanaqa ekanligida, o'zini qayta tiklay olish haqida. Ha, bu yaxshi.
Sizni 2 yildan buyon kuzataman. Shunday ekan sizni bu joyda ko'rishimiz ajoyib. Siz bilan gaplashishni juda ham xohlagandik. Menimcha eng qizig'i shundaki, 2 yilda siz juda ham o'zgargansiz. 2 yil oldin chiqqan podkastlaringizga nisbatan hozirgisi menimcha butunlay boshqacha odamga o'zgargansiz desak ham bo'ladi. Bu xuddi shunaqa. Kitobga kelsak, men bilamanki siz juda ham chuqur sho'ng'ish qilgansiz, hamma himoyasiz bo'lib olgan paytda. Bilaman, balki bu oldin ko'pchilik sezmagan xislat, lekin siz kitob yozish hayotingizdagi eng qiyin ish ekanligini aytdingiz. Lekin bu gapni biz hazm qila olmadik. 200 mil, 4 mingta tortinish, buni hammasini qilgan odam uchun bu qiyin deyish ochig'i bizga juda ham g'alati tuyula boshlayapti. Shunday ekan nima uchunligini ayta olasizmi? Bilasizmi nima? O'sha kitobda hayotimning ko'p qismini odamlar juda ham bilishmasdi. Ota-onam tomonidan kamsitilganim, ruhan kamsitilganim, jarohat, hammasini o'zim yashirganman, ichimga yutganman. Bolaligimda 3 ta joyda ishlab, doim ishda vaqtim o'tgan. Ko'p vaqt oyiga atiga $7 yashaganmiz to'lab. Va bunaqa hayot juda ham qiyin bo'lgan. Onam tegmoqchi bo'lgan odamni otib ketishgan. Xullas, doim men nimadir qilmoqchi bo'lgan vaqtimda xuddi shu ishni teskarisi yomon tomoni bo'lgan. Go'yoki meni sindirish uchun bo'lgandek. Yoshligimda o'zimni uyni erkagi qilib his qilardim. Hayotim, boshimdan nima o'tgani haqida o'ylashni hech ham istamasdim. Eslashni ham, bilishni ham. Qabul qilish unchalik ham yaxshi bo'lmagan bola bo'lganman. O'zlashtirishimda kamchilik ko'p edi. Otam tomonidan shafqatsiz kaltaklanganman. Va maktab men uchun yaxshi joy bo'lmagan. Asosan maktabda juda ham ko'p qishloqdan kelgan, qora tallini yomon ko'radigan va juda ham irqchilikka boy bo'lgan shaharda yashaganman. Qayoqqa qadam bosmay, peshonamning oldidan katta to'siq paydo bo'lganini his qilardim. Lekin men chidardim. Ichiga yutadigan o'ta yopiq odamga aylandim, chunki tashvishga solishni istamasdim oldimdagi insonlarni. Ikkita yuzli David Gogginsga aylanib qolgandim. Misol uchun ko'chada boshqacha, o'zicha kelishgan, qattiqqo'l, qo'pol shunaqa. Lekin bu shunchaki meni tashqi qiyofam edi xolos. Ich-ichimda esa men azob chekkan bola edim. Yordamga muhtoj bo'lgan, yig'layotgan bolakay. Bu haqida hech kimga aytmaganman, bilasizmi nima uchun? Onamni buni eshitishga ehtiyoji yo'q edi. Hech bo'lmaganda shunday o'ylardim. O'tmishimni ochiq qilsam va hammaga aytsam, odamlar meni Superman deb o'ylashadi negadir. Shunday qilib, men ham shunday o'ylayman. Hamma uchun men shundayman. Lekin men ularga haqiqatni aytmasam bo'lmaydi. Haqiqat bu juda ham muhim bo'lgan narsa. Yoshligimda hayotimning ko'p qismida juda ham ko'p yolg'onchi bo'lganman. Chunki do'stim unchalik ham ko'pmasdi. Ijtimoiy tomondan juda ham noqulay holatda edim. Men hammasini o'z ichimga yutardim. Jamiyatni qolipiga mos tushadigan odamni paydo qilish uchun qo'llarim bilan o'zimni o'zgartirganman. Shunchaki boshqacha inson bo'lganman xolos. Doim yolg'on gapirganman. Yolg'on qilgan vaqtim yolg'onni qanchalik iflos va yomon bo'lishini ahamiyati yo'q edi. Ochig'i, chinakam David Goggins haqida kitob yozish men uchun ancha qiyin ish bo'ldi. Juda ham qiyin. Juda qiyin, chunki bu yagona yo'l. Odamlarga yordam qilmoqchi bo'lsang, unda ochilishning yagona yo'li bu shunchaki kitob o'qiyotgan bo'lsang, men shu yerdaman deya olish xolos. Men shu yerdaman deya olish. Sen buni guvohi bo'lyapsan. O'sha Superman David Goggins kitob yozishga qiynaldi, tushunyapsanmi? Ya'ni men Superman emasman. Lekin kitobdan maqsad shuki, men qayerdan paydo bo'lganim va umid berish uchun qilishim shart edi. Shunchaki chalkash va yomon yo'ldagi inson uchun men o'sha yerdagi o'tgan tajribamdan yaxshi bilim berishni, umid berishni juda ham istayman, lekin bu juda ham qiyin ish. O'zim pastda bo'lganman, shunday ekan pastdagi insonlarga ham qanchalik qiyin ekanligini aytishim kerak. Xo'y, men do'zaxdan kelganman, qanchalik qiyinligini bilaman. Ko'p qismini o'zim o'tkazganman. Faqatgina jamiyatni emas, aksincha bu insonlarni o'zi uchun ham juda ham foydali. Chunki men o'zimni yaratdim. Miyamdagi manzara rasvodan boshqasi emasdi, lekin men uni juda ham yomon qildim. Lekin uni yengish shunchaki ilojsiz deb o'ylardim. Va biz o'zimizga eng yomon dushmanmiz. Aytingchi, nega haqiqat shunchalik muhim? Bilasanmi nima? Chunki bu ruhan seni ozod qiladi va boshlang'ich nuqtang bo'ladi. Ya'ni sen boshlang'ich nuqtadan ozodsan. Boshlang'ich nuqtang bo'lishi uchun ham senda haqiqat bo'lishi lozim. Masalan, men senga kimligim haqida yolg'on gapiradigan bo'lsam yoki shunchaki yolg'on to'qib tashlasam, boshlang'ich nuqta yo'q degani. Bu shunchaki soxtalik. Sen esa haqiqatni paydo qilishing kerak. Kitobimni o'zimning javobgarlik ko'zguyim deb atayman. Chunki bu reallik. Men o'zim qayerdan boshlanganmanmi? Yoshligimda bunga hammasiga yolg'on gapirganman. Menda boshlang'ich nuqtani o'zi yo'q edi.
Qachonki sen o'zing bilan o'zing yuzma-yuz kelganingda senda boshlang'ich nuqta paydo bo'ladi. Xo'sh, men unchalik ham aqlli odam emasman. Menda hech qanday jasoratni ham o'zi yo'q edi, shunchaki ahmoq edim. Menda hech vaqo yo'q edi. Mutlaqo. Mana shu meni boshlang'ich nuqtam. Tan oldingmi? Endi oldinga silishing mumkin. Agarda men o'zimga kuchliman, jasoratliman, aqlliman deb aytsam, buni hammasi yolg'on bo'lsa, boshlang'ich nuqtam hech qachon bo'lmaydi, shunchaki yo'qola boshlaydi. Boshlang'ich nuqta bu haqiqat degani. Hech qanday onasini emgan safsatani o'zi bo'lmaydi unda. Bu to'laqonli haqiqat. Boshlang'ich nuqta bu haqiqat degani. Ko'pchilik odam yolg'on gapiradi, chunki haqiqat achchiq va azobli bo'lgani uchun, shundaymi? Ha, ayniqsa hozirgi zamon va jamiyatda o'zimizni o'rab olishni juda ham sevamiz. Biz shuni his qilishni xohlaymizki, hammasi yaxshi deydigan odam bilan bo'lishni. Hammasi yaxshi, yo'q, yaxshi emas. Hech qaysi yaxshi emas o'g'ayni. Men buni tushunaman, jamiyat o'zgaryapti, ha. Biz ehtiyoj bor bo'lishini, sevilishni sevamiz. Ha, buni hammasi muhim, lekin sen odamlarga haqiqatni qabul qilishing kerak. Sen o'zing qattiq ishlamayapsan, sen yaxshi ishlamayapsan, qo'lingdan kelmayapti. Buni nimaga qiyoslab o'lchyapmiz o'zi? Mana masalan, kuni kecha bitta yigit bilan gaplashdim. Kechagina bo'lgan voqea. Kollejdan charchab ketdim deyapti. Va men unga aytdim, nimaga qiyoslayapsan? Men unga aytdim, harakat qilyapsanmi? Ha, u jonini tikyapman deb aytdi. Va unga aytdim, qattiq mehnat qilishingni nimaga qiyoslayapsan deb. Nima desam ekan, maktabda unchalik ham yaxshi o'qishni hojat yo'q edi, lekin kollejda o'qishim shart deyapti. Kollej bu eng qattiq harakat qilayotgan joyim dedi. Unga aytdim, sen shu kungacha oson bo'lib kelgan maktab bilan kollejni farqlab qiyoslayapsanmi dedim. Seni haqiqating oson narsaga asoslangan haqiqat. Uni qattiq o'qishi bu shunchaki 2 soat kitob o'qishi degani xolos. Shunchaki o'qish va jonini berish nima ekanligini unga aytdim. Chinakamiga jonini berish, to'xtamaslik bu miyangni to'xtamasligi degani. Biz bilamiz, 2 soat hech qachon yetmaydi o'qishga. Lekin uni haqiqati shundaki, oson narsaga asoslangan qiyinchilik. Ko'pchilik odam 40% da taslim bo'lishi qoidasi. Bu sizning mashhur gapingiz. Buni ancha yillar oldin eshitgandim va qachon biz qattiq harakat qilyapmiz desak, o'sha javob bizga ko'zgu kabi bo'lib keladi va shunday deydi: "Men o'zi kimman? Kimni aldayapman?" Chunki katta ehtimol bilan 40% ni ishlatyapmiz xolos, yoki undan ham kamini. Ancha kamini, ancha. Ushbu videoning to'lig'ini tomosha qilmoqchimisiz? Yoki shunga o'xshagan videolarni o'zbek tilida tomosha qilmoqchi bo'lsangiz, sizni yopiq to'plamga taklif etamiz. U yerda asosan shaxsiyatni kuchaytiruvchi, sport, sog'lom hayot va inson hayoti uchun juda ham muhim bo'lgan ko'nikmalarni olishingiz mumkin bo'lgan videolar bilan to'la. To'plamga haftasiga 2 yoki 3 ta video qo'yiladi. Har 2 yoki 3 oyda katta bo'lgan podkastlarni ham tarjima qilamiz. 1 oy uchun to'plamga qo'shilish atiga 100 ming so'm. Bu summa necha yil o'tgan bo'lsa ham o'zgarmaydi, lekin vaqt o'tishi bilan video soni ko'payishni boshlaydi. Shunday ekan shoshiling. Telegramdan adminga podkast deb yozing yoki kanalimizga obuna bo'ling.